Arafa kuni tutilgan ro'za 1000 kunning ro'zasi kabidir. Arafa kuni tutilgan ro'za 1000 kun ro'za tutgani savobini beradi. Kecha Arafat kuni ro'za tutgan birodarlar muborak bo'lsin shu bashorat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abi Qatodadan rivoyat qilingan hadisda aytadilar: "Savmu Arafata kaffaratu sanatayni, sanatin qablahu va sanatin ba'dahu." Arafat kuni tutilgan ro'za 2 yilga kafforat. Ya'ni avvalgi 1 yil va keyingi 1 yil. Payg'ambarimizning yana bir hadislarida Arafat kungi ro'za 1 yil avval o'tgan gunohlar va 1 yildan Arafa kuni tutilgan ro'za 1000 kunning ro'zasi kabidir. Arafa kuni tutilgan ro'za 1000 kun ro'za tutgani savobini beradi. Kecha Arafat kuni ro'za tutgan birodarlar muborak bo'lsin shu bashorat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abi Qatodadan rivoyat qilingan hadisda aytadilar: "Savmu Arafata kaffaratu sanatayni, sanatin qablahu va sanatin ba'dahu." Arafat kuni tutilgan ro'za 2 yilga kafforat. Ya'ni avvalgi 1 yil va keyingi 1 yil. Payg'ambarimizning yana bir hadislarida Arafat kungi ro'za 1 yil avval o'tgan gunohlar va 1 yildan